Assalomu alaykum. Men hozir Arizona shtatidaman. Bu Phoenix shahridan unaqa uzoq emas, 10-chi highway. Bu yerda State Park. Pikachu State Park. Mana shu park bilan sizni tanishtiraman, hududlarini. Bunaqa parklardanchi Amerikada endi bir 10300 dan oshuvdi. Endi o'sha har bir shtatning o'ziga tabiatiga, ob-havosiga mosdi. Amerika bo'yicha gazeta 240 mingdan oshu, mana shunaqa camp groundlar bor-da, mana shunaqa palatalar qo'yib yashaydigan joylar. Yo'naqa 10 mingdan oshu, mana shunaqa camping yaniqa uychalar qurilgan. Endi mana parkda joylashgan kabinalar har qanaqa bahoda, masalan, 3 kunga 300-400 dollar turishi mumkin. 8 ta odam sig'adi-da. Yasani Bu yerda hammasi o'zida bo'ladi. Faqat endi o'sha qozon kovob bu osh damlashlarga boshqa o'sha o'za milliy taomlarni tayyorlashga ovolish kerakda qozon uchoni. Keyin bemalol choyxonalar eslab o'tirsa bo'ladi. Bu yerda ham taxminan 20-30 xil hayvonlar yashaydi, anaqa tulki, kayori, toshbaqa, har xil zaharli ilonlar. Bu yerda katta shoxli qo'y ham kelgan, anu kayori ham bor, bo'rlar kichkinasi, ko'p lekin har xil hayvonlar. Ha, bu yerda baholar endi. Eng arzoni pishoxod bilan velosiped ekan. Kottani camp groundlar 30 dollar ekan kuniga. Kichkina mashina 7 dollar. Bu o'zi vashi kotta kaktuslar. Mana masalan. Mana mana ko'kda kaktuslardan o'lgandan keyin mana bunaqa suvaro bo'ladi. Bu qushlar in quradi, tuxum qo'yadi, ochiradi. Juda ajoyib ko'rinishi. Mana mana bu tabiiy qorni rasmi Kashir Caverns State Park mana shu sharqiy tomonda 10-chi highwaydan bir 1.5 soatlik yo'ldan bu yerdan. Bir imkon bo'lganini tekshirish kerak o'sha qorni. Mana bu Arizonada uchraydigan ko'rshapalaklar, ilonlar, toshbaqa, har xil hayvonlar. Mana bunaqa kalta kelsa ham, bu ham chi anaqa. Monster zaharli kalta kelsa. O'zimizdan cho'lni toshbaqasiga o'xshaydi. Конечно, cho'l burgutlari. Конечно, bu suvenirni magazin отделi ham bor. Вообще, bolalar uchun kitoblar, har xil suvenirli narsalar. Ha, bunaqa maykal 26 dollar, 22 dollar. Mana shunaqa atrofdadek boqas. Ha, katta shoxli qo'ylar mana shu atrofda yuradi. Human bot. Yambra qushdira. Bu hozirgi shtat gubernatori Arizona. Mana qo'shma shtatlari, keyin Arizona shtatini bayroqdek. Shuna qilib bu videoni ham sekin yakunlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatlarda yuringlar. Keyingi videolarda xudo xolasa xabarlashguncha.